Viloyatimizda so'nggi 3 yilda 19 ta sanoat zonasi tashkil etilgan bo'lib, bunda asosiy e'tibor tadbirkorlar uchun qulay ishbilarmonlik muhitini yaratib, chekka joylarda sanoat tarmoqlarini rivojlantirishga qaratilgan. Shovot tumanidagi kichik sanoat zonasi misolida muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. 2021 yil yakuniga ko'ra kichik sanoat zonalariga joylashtirilgan korxonalar tomonidan 75 milliard so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarilgan. Shundan import o'rnini bosuvchi mahsulotlar hajmi 35 milliard so'mni tashkil qilgan. Joriy yilda ham bu boradagi ishlar ko'lami keng. Shovot tumanidagi kichik sanoat zonasi hududda istiqomat qilayotgan ko'pchilik aholiga qulay ish o'rni bo'ldi. Shovot tumanidagi kichik sanoat zonasida bugungi kunda 14 ta loyiha amalga oshirilgan bo'lib, aynan mana shu yerda 10 turdan ziyod mahsulotlar ishlab chiqarilmoqda. E'tiborli jihati, mana shu yerda yashayotgan mahalliy aholining 300 nafarga yaqinining bandligi ta'minlangan. Ana shu korxonalarda ishlab faoliyat ko'rsatmoqda. Aynan biz turgan mana shu avtomobillarga g'ilof ishlab chiqarish korxonasi ham bugungi kunda 60 nafar mahalliy aholining bandligini ta'minlagan. Biz ishlab chiqaradigan mahsulotlarni mana Damaz zavodiga beryapmiz, Labo va Damaz avtomobillariga yetkazib beryapmiz. Bugungi kunda oyiga 6000-6500 ta kichik sanoat zonalari biz tadbirkorlar uchun juda ham qulay bir sharoit bo'ldi. Bu prezidentimizga rahmat aytamiz. Paxtakor mahallasida yashayman o'zim. Uyda oldim bekor o'tirardik, shu yerga ishga kirib, juda ham yaxshi bo'ldi. Ishimizdan juda ham mamnunmiz. Kichik sanoat zonasidagi yana bir loyiha, ya'ni gofra karton qog'ozlarini ishlab chiqarish loyihasi hisoblanadi. Aynan mana shu korxonada ham bugungi kunda 20 nafar ishchining bandligi ta'minlangan. Tadbirkorga berilgan imkoniyat tufayli bu yerda ish sharoitlari va albatta mana shunday mahsulotlarni ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Hozirgi kunda gofra karton qog'oz yashiklarini ishlab turgan bo'lsa, o'sha gofra karton qog'oz yashiklarini ishlash uchun qog'oz mahsulotini, maklaturani qayta ishlab turib, shu gofrani o'ziga mahsulotni tashqaridan olmasdan o'zim uchun qog'oz ishlab chiqarish maqsadida reja qilyapman. Asosiysi tumanimizni, viloyatimizni iqtisodini ko'tarish, yangidan yangi ishchi o'rinlar yaratish. Hozirda kichik sanoat zonalarida 31 ta loyihalar amalga oshirilayotgan bo'lib, mazkur loyihalar ishga tushirilishi hisobiga 1115 ta yangi ish o'rinlari yaratilishi belgilangan. Muxtasar aytganda, kichik sanoat zonalari tadbirkorga yaratilgan imkoniyat, bu bilan yangi ish o'rinlari yaratilishiga, qolaversa raqobatbardosh mahsulot ishlab chiqarishga erishilmoqda.